assalomu alaykum hurmatli mega mobal kanali kuzatuvchilari bugun sizlarga byuдjetniy arzon telefon samsung hamda Redmi redmiarda yangilarni narxlari bilan tanishtirib o'taman ungacha shu videoga bitta like bosib podpiska bo'lishni unutmaysizlar hozir birinchi bo'lib samsung a 23 uch modelidan boshlaymiz hozir judayam kamyonbop telefonlardan buni yangisi deyarli yo'q hozir hop buni 64 to'rttalik opeратив i to'rt bo'ladi narxiga keladigan bo'lsak narxini 170 yuz yetmish dollardan qilib beramiz va modeli keyingi modelimiz bu ham samsung modelidan samsung a 04 s est operativ памят 4, xotirasi oltmish to'rttaliksi bu telefonimizni narxiga keladigan bo'lsa, narxlarini 120 dollardan qilib beramiz va keyingi modelimiz xuddi shu modelda a 04 s est operativ памяртi 2, xotirasi 32 ikki gigabaytligi bu telefonni narxiga keladigan bo'lsa, buni narxini 110 dollardan qilib beryapmiz keyingi modelimiz samsung a 04 e modeli bu, bu telefonni operativ pamyarti 4, xotirasi 64 GB bo'ladi narxiga keladigan bo'lsak narxini 115 dollar qilib beramiz navbatdagi modellarimiz redmi 12 s modeli bu telefonni operativ paмятi 3, xotira 64 GB bo'ladi Narxiga keladigan bo'lsak narxini 120 dollardan qilib beramiz keyingi modellarimiz bu ham redmi kompaniyasia redmi 10 a modeli operativni память 4, xotira 64 to'rt gigabayt bo'ladi narxiga keladigan bo'lsak narxini 110 dollar qilib beramiz keyingi modelimiz redmi 9A da, оперативный память 4, xotirasi 64 to'rt gigabaytligi narxlarini buni 100 yuz dollardan qilib beryapmiz keyingi model 9A da, ikki оператив 32 ikki xotiralisi bu telefonni narxiga keladigan bo'lsak narxini sakson dollardan qilib beramiz agar narxlarimiz kimga yoqqan bo'lsa bemalol pasdagi nomerlarga murojaat qilinglar o'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul dostavka xizmatlarimiz mavjud